Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar. Men bu bugungi videom bilan o'zim san'atkor do'stlarim, singillarim, ukalarimga murojaat qilmoqchi edim. Ya'ni kechagi bo'lgan holatni ular bilan ularga ham ilinmoqchi edim. Ya'ni Urgan shahrida shogirdim Javlon Safoyev uyida mehmon bo'lgan edim. Mehmondorchilik davomida Big Go Live degan platforma borligi va u orqali muxlislarim bilan ko'rishib har tomonlama birinchidan moralni, ikkinchidan materialni darajada foydalanish mumkinligini taklif qilgan edim. Men unga kirdim. O'sha yerda endi bu san'atkorimiz bizani xalqimiz hurmat qiladi. Juda ham ajoyib kutib olishdi, sovg'alar, sovg'a salomlar har xil dunyoning hamma burchagida bo'lgan, onlaynda bo'lgan o'zbek yurtdoshlarimiz ba'zilar bilan suhbatlashdik, ba'zilarga yozib javob berdik. Shuni sizlarga ham ilinyapman aziz san'atkorlar, masalan, asosan trenddagi san'atkorlar bab qiziq bo'ladi xalqimizga. Masalan, biz ham pokoleniyadagi masalan trenddagi san'atkorlar, masalan, meni tushuncham bo'yicha Sevara Nazarxon, masalan, Shahzoda Rayxona, masalan, DJ Pilgrim borlar, Botir Qodirov masalan. Shularni qolaversa, masalan, bizdan keyingi pokoleniya bor, masalan, Shohruxxon, Ulug'bek Rahmatullayev, masalan, Munisa, masalan, Ziyoda, aktyorlardan Alisher Uzoqov, masalan, Shahzoda Muhammadjonova. To'g'ri, masalan, yana bizani pokoleniyaga kiruvchi Sevinch Mo'minova san'atkorlarimiz, singlimiz masalan borlar. Bularni masalan ba'zilarini ismlari esimga tushmagan bo'lsa, men uzr so'rayman. Masalan, hammalarni shu Big Go Live ga taklif qilmoqchiman. Menga birov buni taklif qil, boshqa qil demadi hech kim. Shaxsan masalan, lekin bitta san'atkorni taklif qiling deyishdi, lekin men endi bitta san'atkorni taklif qilolmayman. Opshi o'sha o'zim shular hozir o'zbek shou biznes bozorida o'zini o'rniga ega bozordagi aynan san'atkorlar deb hisoblaganim uchun sizlarga ilinyapman. Hech kimni haqorat qilmoqchi emasman. Kiringlar albatta, muxlisinglar bilan ko'rishinglar, albatta birinchidan ularni xursand qilasizlar, o'zingizlar ham xursand bo'lasizlar, ularni sizlarga bo'lgan hurmatini ko'rib qolaversa yaxshigina pul ham ishlab olar ekansizlar. Men kechani o'zida birinchi kun kirdim, prilichniy pul ishlab oldim. Juda ham prilichniy pul, uni obязательно ichish kerak emas. O'shaning uchun sizlarga ham shuni ilindim. U yerda Hamid aka borlar, kurator Saudiya Arabistonida o'tiradilar. Qolaversa Sevinch degan singlimiz Moskvada o'tiradilar, Baha degan ukamiz Moskvada o'tiradilar, Sarvar degan ukamiz Xorazmdan Amerikada o'tiradilar. Buni sizlarga administrator, kurator bo'lishi mumkin va to'g'ri yo'l-yo'ri ko'rsatishi mumkin. Sog' salomat bo'linglar, albatta Big Go Live ga kiringlar. Kattakon rahmat. Ukajonlarim, do'stlarim, sizlarga shuni ilindim. Noto'g'ri tushunmanglar. Rahmat kattakon.